Allah subhanahu wa ta'ala Rabbil alaminga beadad maqtovlar hamdu salovlar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Bugungi jamoatimizga aytayotgan masalamiz birodarlar ayni mana shu yozga tegishli bo'lgan masalalardan biri va mo'min musulmon insonni iymonini, muhabbatini, dinini Alloh taologa bo'lgan bog'liqligini belgilab beradigan masalalardan biri bomdod namozi haqida. Bomdod namozini o'z vaqtida jamoat bilan o'qishlik haqida va bomdod namozini fazilatlari haqida, savoblari haqida. Kimimiz 5 ta arkonni bajaryapmiz, birodarlar? Islom dinida arkon 5 ta bo'lib turaveradi. Sizni bo'yningizda 5 ta bo'lib turmaydi. Mana juma xutbasi yuqorida bo'ladi. Bu juma masalasi juma xutbasi emas. Shuning uchun men ba'zi bir jamoatimizga savol bersam, savolga javob bersanglar ba'zan bo'ladi. Siz savol bersangiz ham men beraman savolni. Zakot bergan odamlar qo'l ko'taraylikchi. Mana bo'ldi tushiringlar. Shulardan tashqarilarga islomning arkoni hozir 4 ta bo'lib turibdi. Nimaga desa, boyligi yetgan odam, bir yil mana shu boyligi bilan turgan odam zakoti farz bo'ladi, so'ngra beradi. Ungacha zakot farz bo'lmaydi. Islomning arkoni 5 ta. Zakot bermayotganlar uchun hozircha 4 ta, buni hali qudrat yetmadi. Qachon qudrat yetadi? So'ngra zakot beradi. Hajga bormaganlar qo'l ko'tarsin deyish hojati yo'q. Hammamiz hajga bormadik bu yil. O'tiribmiz mana masjidda. Haj, birodarlar, insonning umrida bir marotaba farz bo'ladi. Birinchisi farz bo'ladi. Undan keyingi borilganlarning hammasi nafil bo'lib hisoblanadi. Siz bilan men hozir shu bugun haj arkonida yo'qmiz ekan. Nechta qoldi, birodarlar? Nechta qoldi? 3 ta qoldi. Ramazon ro'zasini tutib bo'ldik. Yanagi yil Ramazon qiyomat bo'lmasa keladi. Ramazon kelganda biz tirik bo'lsak tutamiz, agar sog' bo'lsak, agar musofir bo'lmasak. Hozir ertaga ertalab turib ro'za tutamizmi yo'qmi desa, o'zingiz bilasiz, farz emas. Nafil farz emas. Nechta qoldi? Nechta arkon qoldi? 2 ta qoldi. O'shani bittasi bor o'zimizda turibdi. Shahadati an la ilaha illalloh va anna muhammadur rasululloh. Allohni bitta deb biz bilamiz, payg'ambar deb taniymiz, bittasini bajardik. Birodarlar, nechta arkon qoldi? Nechta arkon qoldi? Qaysi arkon qoldi? O'sha namozni bajarmayotganlar oralarida ham o'tiribdi. Bugun bomda to'qimaganlar ham o'tiribdi. Qo'pol qilib aytganda, ancha muncha musulmon islomni 5 arkonini bittasini ham bajarmayapti. Zakot bermadi. Ramazon o'tib ketdi, alhamdulillah, o'tdi, hozir ertaga yo'q. Haj yilda bir shahodani aytdi. Arkonlarni tekshirsangiz, har kuni bo'yningizdan tushib qolmaydigan, sizni mukallaf qilib qo'yadigan, qilsangiz savob topadigan, qilmasangiz gunohkor qiladigan arkon namoz. Har kungisi namoz. Ana endi namozni siz bilan men bajara olmayotgan o'rinlarimiz bo'lib qolyapti. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytibdilarki, Alloh subhanahu va taolo innalloh la yanzuru ila suvarikum, bu suratlarga, tashqi ko'rinishlarga Alloh qaramaydi deyaptilar. Bomdodda muazzin azon aytganini yaqin bir hafta 10 kunda eshitmagan odamlar bo'lishi mumkin. Hayya ala saloh deydi. Namozga shoshiling, kelinglar masjidga, hayya degan keling degan. Hayya alal falah, najotga shoshiling. Bitta bomdod namozida azon boshqacha. As-salatu khayrun minan nawm. Namoz seni uyqingdan afzal. As-salatu khayrun minan nawm. Ikki marta takrorlayapti muazzin. La ilaha illallohni bir aytib tursa ham, as-salatu khayrun minan nawm ikki marta aytayapti. Uyg'on, o'rningdan tur.
Bomdod namozi sening uyqingdan afzaldir. Bomdod namozi sizning uyqingizdan yaxshidir degan muazzinni so'zini eshitmayotgan musulmonlar bor. Ba'zi bir insonlar aytadiki, Falastinni fath qilishimiz kerak. Falastindagi musulmonlarga yordam berishimiz kerak. Yaxshi. To'g'ri. Falastinga nimaga? Aqso degan masjidga musulmonlar kirishligi kerak. Birodar, mahalla masjidga chiqa olmayapsiz. Mahalla masjidga, Bomdodga chiqa olmayapsiz, birodar. Falastin samolyot 5 soat uchgandan keyin yetib boradigan joy. Mahalla masjidingiz piyoda 1 daqiqa, 3 daqiqa, 5 daqiqada yetib boradigan joy. Falastindan avval ulamolarimiz aytadi, Falastindan avval siz masjidingizni, mahalla masjidini siz fath qiling. Mahalla masjidiga qatnashing. Ana undan keyin boshqa so'zlarni aytsangiz biz ishonamiz deydi. Qachon mo'min musulmonlar oldiga o'tadi? Qachonki bular jumaga kelgani kabi jamoatga boshqa namozlarga kelsadi. Shuning uchun biz aytamizki, hurmatli jamoat, nima uchun hozir mana shu masalani aytyapmiz? Ayni hozir yoz paytida Bomdod namoziga jamoatlarimiz ozayib ketdi. Yana qarasang o'sha o'zimizni oqsoqollar, yana qarasang o'sha beli og'rigan, tizzasi og'rigan, uzrlari bor bir holatlarda bo'lgan masjidlarga kirsanglar, kirib ko'ringlar. Masjidlarga kirsangiz yana oqsoqollarimiz, kattalarimiz, ba'zan hammasi emas, ba'zan unday qilishimiz kerak, bunday qilishimiz kerak degan yoshlarimiz ustiga bosib qolgan 5 tonnalik haligi yumshoq to'shagini ko'tara olmayapti. Shunday ochib yorolmayapti. Tahorat qilib yorolmayapti. Bomdod namoziga chiqib jamoat bilan Qur'an al-fajri inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, ayni Bomdod namoziga farishtalar kelib guvoh bo'lib turadigan Bomdod namozini jamoat bilan o'qiy olmayapti. Birodarlar, iymonimizga bir qarab qo'yaylik. Alloh subhanahu va taolo lima taqulun ma la taf'alun, o'zlaringlar qilmaydigan narsani nima uchun aytasizlar deydi. Biz dinda zo'rimiz deyishdan avval 5 arkonni 4tasini tushuntirib berdim. Mana shuni asosi bo'lgan, doim bo'yningizda turadigan namoz aynan Bomdod namoziga e'tibor berib qo'yaylik. Nima sababdan qalb qattiq? Bomdod o'qimaydi. Nima sababdan kunida baraka yo'q? Bomdod o'qimaydi. Nima sababdan duosi ijobat emas? Bomdod o'qimaydi. Nima uchun Allohning himsi himoyasidan qurib qolyapti? Bomdod o'qimaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana joydagi ba'zi bir hadislar Al-bisharatul ula, Bomdod o'qiganlarga xush xabarlar. Bomdod namozini o'qiganlarga xush xabarlar. Domlanish qiyin. Ba'zan gapirsang, kecha men o'shda shuni masala qilib aytib berdim masjidda. Bir kishi kelib aytyapti, "Domla, siz meni tanib olmadingizmi?" degan. Bir qirg'iz birodarimiz, "Men sizni tanimayman" dedim. "Hammamiz musulmonmiz, tanimayman" desa, "Bugun Bomdodga chiqmadim. Men buncha hamma so'zingiz menga bo'ldi, rahmat sizga. Endi ertadan Bomdodga chiqaman" dedi. "Hozir sizlar ham jumadan keyin kelmay qo'yaveringlar. O'zingiz eshitib qo'ying, bo'ldi, ketaman." "Ha, shu menga bo'ldi shekilli" dedi. "Domlaga qiyin" deganim, ba'zan masala qilsangiz, "U so'kyapti" dedi. Biz so'kamiz jamoat, aytamiz, boshing qilamiz, yomon ko'rinamiz. Haligi bir olim odam aytganday, qo'lidan sudrab bo'lsa ham jannatga oboring, oborasizlar degan. Sudrab bo'lsa ham oborasiz degan. Keyin rahmatini keyin aytaveradi. Ota ham shunaqa bo'ladi, bolasini so'kaveradi, eni ham shunaqa bo'ladi. Imomlar ham, oqsoqollar ham shunday bo'ladi. Shuning uchun hozir bu yerda anchamcha yana bundan ham qattiqroq gaplar chiqib ketsa, uzr so'ramay qo'yaveraylik ertaroq. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayni Bomdodga aytganlar, bitta sizlar bittanglar ozon aytib tursanglar, uni chiqmaganlar uyga o't qo'yaveraman degan muttafaqun alayhi hadis bor. Bittang ozon ayt dedilar, bittalaring imomga o'tib turinglar, men borib dedilar. Namozga chiqmaganlarni mash'al deydiganligi bilan uyga o't qo'y. Biz unday aytmaymiz, payg'ambarimiz ham qilmaydilar. Oqibatini tushuntiryapti, dunyoda yonsang ham oxiratda yonmagin, Bomdodga chiqmasang yonasan deyaptilar. Ho, vaqtimiz qisqa ekan, darrov tushuntirishga harakat qilamiz. Al-bisharatul ula. Birinchisi. An-nuru tam yawm al-qiyamati. Musulmon inson Bomdod namoziga chiqadigan bo'lsa,
qiyomat kuni tamomiy nurlarga erishadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytibdilar: "Buraydat ibn Asami an-nabiy sallallohu alayhi vasallam qala: "Bashiril mashaa'il bi nuri tam yawm al-qiyamati." Qiyomat kunida qorong'ularda yurgan, zulmatlarga masjidga bosgan, qorong'u paytlarda masjidni qidirib borib, namoz o'qib kelib maqsad bomdod. Bomdod namozga chiqqan insonlarni qiyomat kunida atroflari to'la nur bo'lishligini bashoratini bering deyaptilar. Nima sababdan? Qiyomat qorong'u joyda bo'ladi, birodarlar. Qiyomat qorong'u joyda bo'ladi. Nuruhum yasa'ayna aydihim. Alloh aytayaptiki, mo'min bandalarimni atroflari nur bo'ladi. Va bi aymanihim, o'ng taraflari, hamma taraflari nur bo'ladi. Ba'zilar aytiladiki, aytishadi deyapti Alloh taolo. Qiylarji'u wara'akum, nuringlardan beringlar deganda orqangga qaytdi. Hamma o'z nuri bilan ketish kerak bo'ladi. Qaysi inson bomdod namoziga jamoatga chiqadigan bo'lsa, agar Alloh subhanahu va taolo unga tamomiy nurni va'da qilyapti. Endi bir kishi aytishi mumkin, mana shuni sharhida yozibdi: "Men masjidga chiqib ketyapsam, yo'limizda stalbalar bor, chiroqlar bor, yo'limiz yorug'. Unisiga qaramaydi. Umumiy olganda dunyo qorong'u. Sal yorug'roq bo'lganda chiqaman. Unisiga ham qaramaydi. Masjidingizda jamoatning vaqti qancha? 10 takamda. 10 takamda ham yorug' tushib qolyapti. Muhim, siz bomdod namoziga jamoatga chiqing. Jamoatga chiqqaningizda Alloh subhanahu va taolo sizga nur beradi." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam va'da qilyaptilar. Rivoyati Imom Ahmad va Termiziy. Imom Ahmad va Termiziy rivoyat qilgan hadis. Ikkinchisi: "Xayrun minad dunyo." Dunyodan yaxshidir. Mana shu joyni tushuntirish kerak. Dunyodan yaxshidir. Mol bozorga ketayotgan bo'lsa, otasi ham o'yg'otadi. O'zi ham uxlab qolmaydi. Erta kundan sigirni yuklab mashinaga o'tirib, yozda ham, qishda ham zarur bo'lsa ketaveradi. Mashina bozorga borish kerak bo'lsa, erta sahardan ketaveradi. Bolasi kasal bo'lsa, kechasi uxlamay chiqadi. Uyiga bir o'g'ri keladigan bo'lsa, darrov sergak uyg'onadi. Va yana shunga o'xshagan qanday sabab bo'lsa uyg'onadi-yu, nima uchun bomdod uyg'onmaydi? Iymon zaif. Nima uchun bomdod uyg'onmaydi? Dunyo va dunyodagi hamma narsadan afzal degan narsani bilmaydi. Voy musulmon birodar, sizga ham farz. Siz ham Allohning bandasisiz, Rasulullohning ummatisiz. Ba'zi bir odamlar bor, bemalol bir haftalab bomdodni o'qimasdan yana bemalol hech narsa bo'lmaganda yuradi. Har kuni shayton quloqiga bavul qiladi deyaptilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Quloqi to'la bavul, quloqi to'lasaydik. Bemalol yana jamoat bilan yuring. Mayli, bizdan hijolat bo'lmang, o'zingizdan hijolat bo'ling. O'zingizdan hijolat bo'lingda. Biz aytdik-ku, hamma gap hammaga emas bu. Shu chiqmayotgan odamlar. Unday bo'lyapti, bunday bo'lyapti. Ha, bomdod o'qimasangiz shunday bo'ladi. Bomdod o'qimasangiz shunday bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilarki: "Asqalus salat alal munafiqin." Munofiq inson bo'lsa agar bomdod o'qimaydi deyapti. Asqalus salat degani eng og'ir namoz alal munafiqin, munofiqlar uchun eng og'ir namoz bomdoddir deyaptilar. Inson o'zini o'zi taftish qilib, ba'zan surishtirib, qarashtirib, men qandayman ekin deb turish kerak. Umar roziyallohu anhu so'zlariga ko'ra, bomdod o'qmayotgan insonni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam munofiqlarga og'irdir. Ayni sizni munofiq demayapti, munofiqqa og'ir deyapti. O'qisangiz unday bo'lmaydi inshaalloh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam rak'ata sunna. 2 rakatlik bomdod namozining sunnati. Xayrun minad dunyo va ma fiha, dunyodagi va dunyodagi barcha narsalardan 2 rakatlik bomdod afzal deyaptilar. Mol bozordan ham, mashina bozordan ham, puldan ham, undan ham, undan ham, hammasidan. 2 rakatlik sunnat ulamolarimiz aytadi, farzichi deydi. Farzichi. Sunnat shunchalik bo'lsa, agar uni farzichi deydi ulamolarimiz. Rossiyaga borsak, Rossiyadagi ba'zi bir birodarlar aytishadiki, domla, mana bomdod namozimiz 12:30 da birda, 1:30 da bo'ladi. Bizda 10:30 da bo'lyapti. Nima, xufton namozimiz. Bomdod namozimiz 2:00 da bo'ladi. Biz o'tirib turamiz, shu bomdod o'tib ketmasin deb uxlamaymiz deydi. Yozdi. Nima uchun buni aytayapmiz? Rossiyada ishlaydi.
mehnat qiladi, yana Qur'on ham o'qiydi, yana bomdod o'tib ketmasin deb kutib turib, bomdod namozidan so'ng uyquga ketyapti. Mashalloh. Alloh taolo qabul qilsin. Va shunday namozlarni yaxshi ko'radigan bandalar safidan qilsin birodarlar. Al-bisharatu salisatu, 3-chi bashoratimiz. Qaysi inson bomdod namoziga borsa, so'ngra namozni kutib turadigan bo'lsa, ana Uqbat ibn Amir radhiyallohu anhu qala qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, qaysi inson man kharaja min baytihi ila al-masjidi kutiba lahu bi kulli khatwatin yakhtuha lahu 10 hasanat. Inson uydan chiqsa, yo'lda borsa, hali takbir aytmabdi, qomat aytmabdi, masjidda kutib o'tiradigan bo'lsa, har bir qadamiga Alloh taolo 10 tadan savob yozib qo'yadi deyapti. Har bir bosgan qadamiga 10 tadan savob. Bani Salima qabilasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytdi: "Ya Rasululloh, qabilamiz hammamiz ko'chib masjidga yaqinroq joyga kelib olaylik" deydi Madinada. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Diyarukum tuktabu asarukum." O'z diyorlaringda turinglar. Har bir bosgan qadamlaringizga savoblarni olinglar dedilar. Uzoqroq bo'lsin masjiddan uying, mayli. O'sha joydan qadam bosib kelsang savob bo'ladi. Qadam bosib qaytsang gunohing kechiriladi degan ma'noda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis aytdilar. Undan keyingisi shahadatul malaika. Farishtalar kelib bu insonni ustidan guvoh bo'lib turishadi. Ana Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala: Sami'tu Rasulullah sallallohu alayhi vasallam yaqul tajtami'ul malaikatul layl va malaikatul nahar fi salatil fajr. Kunduzgi farishtalar, tungi farishtalarning hammalari bomdod namozda jamlanib turadilar. Xohlasanglar Alloh subhanahu va taoloning quyidagi oyat karimani o'qinglar dedilar. Muttafaqun alayhi hadisda inna qur'anal fajr kana mashhuda. Bomdod vaqtida o'qilingan Qur'on guvohlik ustidadir, ya'ni farishtalar kelib qatnashib turadi degan hadis. Yana aytiladiki, birodarlar, Alloh taolo so'raydi deydi. Alloh taolo so'raydi farishtalardan: "Kayfa taraktum ibadi?" Meni bandalarimni ertalab asrda almashadi farishtalar. Meni bandalarim qanday ahvolda tashlab keldinglar? Alloh taolo biladi, ammo so'raydi. Qay ahvolda tashlab keldinglar desa aytishadiki: "Ya Rabbi, ey Rabbimiz, ba'zi bir bandalaringni uxlayotgan holatda tashlab keldik." Uxlayapti, turmadi hali bomdod. Ba'zi bir bandalaringni esa vahum yusallun taraknahum vahum yusallun. Bomdod o'qishayotganligini ko'rib, so'ngra seni yoningga yo'lga chiqdik deyishadi. Ana siz endi ayting. Qanday holatda har kuni sizning axborotingiz Alloh taolaning huzuriga boryapti? Axborotga qiziqamizmi? Mana u joyda bunday bo'libdi. Ana u joyda bunday bo'libdi. Siz joyingizda nima bo'libdi? Siz haqingizda nima bo'libdi? Agar bomdod uxlab qolsangiz, farishtalar aytayaptiki: "Ey Robbimiz, biz uni tashlab keldik. U hali uxlayapti bomdodga. Kunduzda bir narsalar qilyapti, bomdodga uxlayapti." Basharatul xomisa. 5-chi basharat. Duxulul jannati va najatun minan nar. Jannatga kiradi, do'zaxdan qutuladi. Qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilarki: "Lan jannara ahadun salla qabla tulu ishamsi va qabla gurubiha." Ya'ni al-fajr va al-asr. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadisda aytdilar: "Hech qachon do'zaxga tushmaydi. Hech qachon do'zaxga tushmaydi kim quyosh ko'tarilishligidan avval namoz o'qsa, so'ngra quyosh botishligidan avval namoz o'qsa." Ya'ni bomdodni o'qigan do'zaxga tushmaydi. Asr namozini o'qigan do'zaxga tushmaydi. Boshqa hadisda: "Bardayni dakhala al-janna man sallal al-bardayni dakhala al-janna" degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislari bor. Undan keyingisi, birodarlar, shunga bir e'tibor beraylik. Qarang. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytayotlarki: "Usmon ibn Affan radhiyallohu anhu qala, sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaqulu: Man salla al-isha fi jama'atin fa ka'annama qama nisfu al-layl va man salla as-subha fi jama'atin fa ka'annama salla al-layla kullahu." Qaysi inson, Usmon radhiyallohu anhudan rivoyat qilinyapti, qaysi inson xufton namozini jamoat bilan o'qisa, tunni yarmigacha
Mana shu bitta tun bo'lsa, tunni yarmigacha tahajjud o'qid deb yozib qo'yilar. Va o'sha inson bomdod namoziga ham jamoatga chiqadigan bo'lsa, tunni hammasini tahajjud o'qishlik bilan o'tkiz deb Alloh taolo yozdirib qo'yar ekan. Qancha fazilatdan, savobdan quruq qolyapsiz, birodarlar. Baribir o'qiymiz. Mana shuni jamoat o'qib qo'ysangiz, tun namozini, bomdod namozini jamoat o'qib qo'ysangiz, kechasi to'liq tahajjud o'qib qo'y deb Alloh subhanahu va taolo yozdiradi. Bu yerda yana ko'p ma'lumotlar bor ekan, endi biz vaqtimiz tugab qolganligi uchun boyagi aytilgan hadis yana bir aytib qo'yamiz, birodarlar aytayaptiki: "Isma'u li hadhihi al-uquba min Alloh ta'ala, man nama an salati al-fajr wa qila salatu al-layl." Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: "Zukir 'inda Nabiy sallallahu alayhi wasallam rajul fa qila: Ma zala na'iman hatta asbaha, ma qama ila salat fa qala: Bala ash-shaytan fi udhunihi." Qaysi inson bomdod namoziga uxlab qoladigan bo'lsa, so'ngra turmaydigan bo'lsa, shayton uni qulog'iga bavl qildi degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislari bor ekan. Shayton o'sha insonni qulog'iga bavl qildi degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislari bor. Qaysi inson bomdodga oson turadi? Birinchisi, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam naha rasulullohi anin nawmi qablaha va anil hadisi ba'daha degan hadislari xufton namoziga tegishli. Xufton namozidan avval uxlashingdan qaytarilgan. Asrdan so'ng uxlaring, muammo yo'q. Shomdan keyin uxlash mumkin emas, birodarlar. Shom bilan xuftonning o'rtasida uyqu yo'q. Xufton namozidan so'ng bekarchi gap yo'q degan hadis bor. Xufton namozidan keyin bekarchi gapni gapirmaymiz. Bekarchi so'zlarni gapirmaymiz. Afsuski, bizda hammamiz xufton namozidan so'ng samovarlarda, choyxonalarda va yana bir joylarda o'tiramiz. Imkon bo'lsa, birodarlar, xufton namozidan so'ng bekarchi gap gapirmaymiz, bekarchi odamlar o'tirmaymiz. Ikkinchisi, qaysi inson kechqurun gunoh qilsa, tunda gunoh qiladigan bo'lsa, u telefonda gunoh qilayotganlar, ko'zida bir narsalar qarayotgan bo'lsa, Alloh taolo shu bandasini bomdodda ko'rishni xohlamaydi, deydi ulamolarimiz. Tunda qilingan gunoh bomdoddagi savobdan mahrum qiladi. Tunda qilingan gunoh bomdoddagi savobdan mahrum qiladi. Gunoh qilmaylik. Kechqurun gunoh qilmang, Alloh o'zi uyg'otadi sizni. Kechqurun gunoh qilsangiz Alloh taolo xohlamaydi ko'rishni. Uchinchisi, niyatni mahkam qilsin, deydi. Men bomdod namoziga turaman. Men bomdod namozini o'qiyman, jamoat bilan o'qiyman deb niyat qiladigan bo'lsa, Alloh niyatiga yetkazadi. Innamal amal bin niyat. Har bir insonning amallari niyatga ko'radir, dedilar. To'rtinchisi, sabablarni qilsin. Uylangan bo'lsa ayoliga aytsin, telefoni bo'lsa budilligini qo'ysin. Voy, mol bozorda qo'ydi-yu. Ana mashina bozorda qo'ydi, va yana boshqasida qo'ydi, to'y qilayotgan kuni qo'ydi. Xudoman uchrashaman ertalab deb niyatini mahkam qilsin. Ishonchini mahkam qilsin. So'ngra beshinchisi, bomdod namozini fazilatini unutmasin. Dunyo va dunyodagi hamma narsadan afzal. Oltinchisi, munofiqlarni safida bo'lib qolishlik yodida tutsin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bomdodga chiqmagan, bomdodni o'qimagan eng og'ir odam qiynaladigan bu munofiqdir, deyaptilar. Siz bilan men inshaalloh munofiq emasmiz, lekin bomdod o'qimasak shu hadisga tushib qolamiz. Bomdod o'qimasak mana shu hadisga tushib qolamiz. Allohni suygan va tanlagan bandalargina bomdod namoziga chiqadilar. Keyingisi, yettinchisi, qaysi inson bomdodga borsa qiyomat kuni to'g'ri jannatga kiradi. Undan keyingisi ham nur bo'ladi, Alloh taoloning rahmati bo'ladi, fayzi bo'ladi, barakasi bo'ladi. Islomda arkonlarni bittasi bo'yningizda har kuni bo'lib turibdi. Mana shu arkonni ham bajarolmaydigan odamlarimiz ko'payib ketyapti. O'rganib oling. O'rganing, bomdodga o'rgating o'zingizni, ko'proq yoshlarimizga tegishing. So'ngra Alloh subhanahu va taolo suyukli bandalardan bo'ladi. Savol beraylik. Namozdan boshqa dinni qaysi joyga nima xizmat qilyapmiz o'zi? Namozdan boshqa mana oshqozon uchun yuribmiz 24 soat. Va yana boshqa narsalar uchun ham yuribmiz. Namozdan boshqa dinimizni qaysi joyga nima hissa qo'shyapmiz o'zi? Namoz ham yana o'zingiz uchun, birodarlar. Shuning uchun mana bomdod namoziga ayniqsa
e'tiborli bo'lishimiz kerak. Afsus, masjidlarni ko'ringlar, aylaninglar, qaranglar. Bitta o'zi bomda to'qib olgan jamoatlar ham yo'q emas. Bitta o'zi muazzin bilan birga imom o'qib olgan jamoatlar ham yo'q emas. Hurmatli mo'min musulmonlar, mana bu juma bu farz bomdod namoziga kelmayotgan bo'lsak, juda ko'p yaxshilikdan mahrum bo'ldik.